Davlatimiz rahbarining xalqni tibbiyotdan rozi qilish va yaqinlashtirish borasida belgilab bergan vazifalardan kelib chiqib, viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi tomonidan barcha ixtisoslashgan tibbiyot markazlari, davolash profilaktika muassasalari, oilaviy poliklinikalarga biriktirildi. Jumladan, Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Andijon filialiga, Andijon shahridagi 4-chi oilaviy poliklinikasiga amaliy ko'mak ko'rsatish va hududdagi mahallalarda aholini sog'lomlashtirish ishlarini olib borish vazifasi yuklatildi. Ana shundan kelib chiqib, hududda chuqurlashtirilgan tibbiy ko'riklar tashkil etilmoqda. İnsan har doim ham o'z sog'ligiga e'tiborda bo'lavermaydi. Qachonki biror joyi qattiqroq og'risa, nimadir sodir bo'lsagina tibbiyot xodimiga murojaat qiladi. Andijon shahridagi Buyuk Turon mahallasida tibbiyot xodimlari xonadonma-xonadon yurib aholi salomatligini o'rganib, ularning sog'liklarini tekshiruvdan o'tkazdilar. Natijalardan kelib chiqib, ular uchun zarur bo'lgan tor doira mutaxassislar ishtirokida chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik tashkil etildi. Biz birinchi navbatda shu Buyuk Turon mahalla fuqaro yig'inida xonadon boy qilib ko'chami ko'cha 8 ta mavjud ko'chalardagi har bir xonadonga kirib o'rganib chiqdik. O'rganish mobaynida bu hududda 51 nafar nogironlar borligi va ularning 3 nafar bolalar ekanligi hamda 25 nafari o'zgalar yordamiga muhtoj ekanligi aniqlandi. Xonadon va yurgan paytimizda 8 nafar bemorni shahar markaz shifoxonasiga, 4 nafar bemorni viloyat shifoxonasiga hamda 3 nafar bemorlarni yuqori texnologiyalar operatsiyalar o'tkazish zarurligi aniqlandi va bular belgilangan tartibda ro'yxatga olindi. Va bugun mana shu mahalla fuqarolar yig'inida tibbiy ko'rikni tashkil qildik va xonadon va yurgan paytimizda aniqlangan bemorlarni uyma-uy borib mutaxassislarimiz borib ko'ryapti va boshqa aholi to'liq mana shu mahalla fuqarolar yig'ini idorasiga chiqib, mana shu yerda 10 xil yo'nalishda mutaxassislarimiz tibbiy ko'rikdan o'tkazilyapti. Fuqaro uchun eng keraklilari o'zi apparati EKG rentgen tekshiruv hisoblanadi. Mana shu tekshiruvlar bepul bo'lsa, ular uchun ayni muddao bo'ladi. Albatta, har kimga ham aniq tashxis va ma'lumot kerak. Tibbiy apparatlar yordamida aniqlangan kasalligi bo'yicha shifokorga murojaat qilishni afzal bilishadi. O'tkazilgan tibbiy ko'rikda ana shu jihatlarga e'tibor qaratildi. Rentgen, EKG hammadan o'tdi, Xudoga shukr. Muomalalari juda chiroyli. Tibbiyot xalqqa kelyapti. Rahmat. Mana eshik-meshik yurishadi. Daro yetib kelishadi. Bepul dorilar ham beryapti, Xudoga shukr. Tibbiy ko'rikka chiqa olmagan, ammo ixtisoslashgan shifokorga ehtiyoji bor aholi vakillariga o'z uylarida tibbiy ko'riklar tashkil etildi. Aytish kerakki, davlat rahbari tomonidan hududdagi oilaviy poliklinikalarga 3 kilometr masofadan uzoq joylashgan ko'chalarda tibbiy punktlar tashkil etish vazifasi belgilab berilgan edi. Shundan kelib chiqib, hozirda 4-chi oilaviy poliklinikasiga qarovchi Juma bozor mahallasi ana shunday punkt faoliyat boshladi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Aholi uchun juda katta qulaylik yaratildi desa hiç mubolag'a bo'lmaydi. Çünkü bu yerda yashovchi aholi poliklinikaga qatnash uchun ikkita transport vositasiga chiqib, qiynalib borishardi. Lekin bizga mana hozir qulaylik yaratildi. Biz bundan juda ham xursandmiz. O'z yashash manzilingizga kelib shifokor sizning salomatligingiz uchun jon kuydirib tursa, qaysi mutaxassis kerak bo'lsa, hammasi bor. Bularning barchasi esa bugun yurtimizdagi islohotlarning inson qadri uchun xizmat qilayotganini ko'rsatadi.